Hurmatli dehqonlar, biz hozir kelgan joyimiz Buxoro viloyati Qorako'l tumaniga tashrif buyurganmiz. Qorako'lni bu cho'lli hududi ekan. Mana misol uchun mana unaqasidan ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Qumidan ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Shu joyga dehqon akamiz mehnat qilib, Ekoset firmasini gigant navli tarvuzni ekkan. Mana hozir ko'rib turganlaringiz, biz o'zimiz ham xuddi hozir misol uchun ko'rib turib ishonish qiyin bo'lgan holatda bu hosillarni. Mana har bittasi 15 kilo, 17 kilo, 14 kilo, 18 kilo atrofidagi hosillar. Mana har bittasi uzilmagan ham, bir xillari ikkitadan tukkan. Mana misol uchun bularni ham ko'rishingiz mumkin mana. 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 Hurmatli dehqonlar, hozirgi kunda qalbakilar ham ko'payib ketgan, ehtiyot bo'lasizlar. Bizniki Ekoset firmani gigant navli tarvuzi original hisoblanadi, yashil pochkada bo'ladi. Tanlovda adashmanglar, kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz. Bemalol bizga aloqa chiqishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.